Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli do'stlar. Bugungi roligimizda ikki xona kvartiramiz ijaraga beriladi ekan. Oylik to'lov 200 dollardan, места si zo'r. Manejga yaqin yerda, shu yangi дом larimizda. Bu военный дом imizni ikkinchi qavatida ekan. 4 podyezdda ham 1, 2, 3, 4 podyezdda, ikkinchi etajda chap tarafimiz ekan. Remontdan chiqqan, ichini narsalar ham, ba'zilar jihozlari, televizor, displey, холодильник, кухонный mebellar hamma o'zi tozadan qo'yilgan. Kir mashinalar acha qo'yganlar, gilamlar to'shalgan, pardalar osilgan ekan. Ajoyib место da, местоположение si zo'r. Yo'ldan 60 metr, 70 metr yurib kelasizlar, hurmatli vatandoshlar. Yana ikkinchi дом da shu to'rtinchi podyezdda ekan. Места si zo'r. Suv, свет, gazlaridan muammosi yo'q. Transportdan ham muammosi yo'q. Yon atrofida bog'cha, maktablar ham bor, azizlar. Magazinlar ham bor. Ko'rib turgan sizlar magazindan ekan. Shu yangi дом larimizni yonidagi shu военный дом imizni uch qavatli binoni ikkinchi qavatida ekan. Nomerlarni ham qisib qo'ydilar oynada. Sizlar. Suv, свет, gazlar ham VIP. Qani ketdik esa ichki qismi bilan tanishib o'tamiz. Ko'rib ham yangi ichki qismiga kirib keldik. Azizlar, tashqi qismini ham ko'rsatdik. Oyna 200 dollardan ijaraga beriladi. Shu ikki xonali ajoyib yangi дом da joylashgan, ham ikkinchi qavatdagi. Hamma удобство lar qilingan, kir mashinalari, холодильник lari, televizorlari hamma joyi bor. Kelasizlar, kirib yashayverasizlar. Bir ko'rpa to'shak ekkazsangizlar bo'ldi, azizlar. Kirgandan beri yana прихожка lari, shu yoki konditsionerlari bor. Chap tarafda esa elektrik avtomatlari, devorlar полный обой dan chiqqan, remontdan chiqqan xonadon. Bu yerda esa oshxonasi, mehmonxonasi, спальня si joylashgan. Bu yerda санузел, yuvinish xonasi, hojatxona ikkisi bir yerda ko'rib turasiz. Bu yerda oyoq kafel, devorlar oppoq водоемка urib qo'yibdilar, azizlar. Royal firmani arestollari qo'yilgan, душевой qo'yganlar, suv filtr ham qo'yib qo'yibdilar. Suv счетчик lari bor. Раковина lar qo'yilgan, kir mashina точка lar ham bor azizlar. Pol avtomat kir mashina ham qo'yib qo'yibdilar. Eshiklar MDF eshiklardan, gilamlar to'shalgan hamma yeri. Bu yerda ham pardalar ham osilgan, devorlar ajoyib обой lardan foydalanganlar. Aynalar plastik ramlardan. Bu yerda yana registrlar ham bor. Hurmatli vatandoshlar. Ajoyib место da. Местоположение sidan umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Zo'r место da. Yon atrofida bog'cha, maktablar ham bor. Hamma удобство lari bor, hurmatli vatandoshlar. Bozor ham yaqin, dehqon bozor ham yaqin, turizm kollej, mashal do'kon, kola ko'pir, kola zavodidan ham yaqin yerda, azizlar. Yangi дом da ikkinchi qavatda ikki xonali 200 dollar oyina ijaraga beriladi. Oilali odamlar bo'lsa dim ajoyib, azizlar. Ekranda ham mulk egasining nomerini qo'yamiz, o'zlari bilan chiqib gaplashib olishlaringiz mumkin. Hurmatli vatandoshlar. Endi oshxonasini ko'rsatib o'tamiz. Oshxonamiz ham полный tayyorlangan. Холодильник lari bor, gaz plita, вытяжка, кухонный mebellar ham o'rnatilgan, fartuqlar ham qilingan, мойка lar ham hali toza. Hali hech kim ishlatmagan. Hurmatli vatandoshlar, birinchilardan bo'lib o'zlaringiz ishlatasizlar. Kimnidir to'g'ri kelgan bo'lsa, aytib o'tganimizdek, ekranda mulk egasining nomerini qo'yamiz. O'zlari bilan gaplashib olaverasizlar. Hurmatli kanallarimiz a'zolari. Orientirni eslatib o'tamiz. Orientiri Urganch shahrimizda Mashal do'kon, Manejga yaqin yerda joylashgan yangi дом ni ikkinchi qavatida ikki xonali kvartira. Hamma удобство lari qilingan. Oylik to'lovi 200 dollar. Bemalol mulk egasini o'zlaridan chiqib, gaplashib, savdolashib, kelib, narsaga qaytib ham berish mumkin oylik to'lovini, azizlar. Hamma удобство lar qilingan. Agar kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, sizlarga qo'ldan kelgancha arzon, ajoyib xonadonlarni taqdim qilib boraveramiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.